tarmoq, hudud va davlatlar kesimida loyihabay ishlar tashkil etilib, oylik monitoring olib borilmoqda. Hamda zardor tajribasi asosida driver loyihalar ishlab chiqilmoqda. Bu tizimni samarali ishlash uchun asosiy tarkibi 142 nafardan iborat Respublika investitsiya shtabi tashkil etilgan. O'tgan 6 oyda investitsiya shtabi tomonidan jami 263 ta muammolar aniqlandi. Bular yer va bo'sh binolarni auksionga chiqarish, kommunal soha muammolari, xulosa, ruxsatnoma, ekspertiza taqdim etish, kredit ajratish singari muammolardir. Hisobot davrida bunday muammolarning 85%i bartaraf etishga erishildi. Qolgan muammolarni bosqichma-bosqich yechish choralari ko'rilmoqda. 25-yilgi investitsiya dasturiga mustahkam zamin yaratish maqsadida vazirning loyiha ofislari tomonidan doimiy ravishda yangi loyiha takliflari shakllantirib borilmoqda. Buning uchun Irlandiyaning Savide Consulting kompaniyasi hamkorligida yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni o'zlashtirishga mo'ljallangan qiymati 37 milliard dollarlik 411 ta loyiha takliflari shakllantirildi. Misol uchun 7 ta tarmoqdan tanlab olingan loyihalar bo'yicha avgust-dekabr oylarida loyihalarning texnik-iqtisodiy asoslari ishlab chiqish, uskunalar ro'yxatini aniqlash, loyihalar joylashgan hududlarni tanlash ishlari tashkil etiladi.